Aka, Namangandansiz a? Ko'ngildagidek aka ishlaringiz? Ha? Havas qildik, havas. Joyida hammasi. Tavsiya berasizmi? Albatta. Bundan oldin ham qildirgansizlar bitta. Ha, bitta olib ketganmiz. Bu ikkinchisi. Bu ikkinchisi. Yana bitta mashina olib kelamiz uni ham. Olib kelasiz. Video Instagramga qo'yaman. Rozimisiz? Ishimizdan rozisiz. Bo'ldi. Akamchi? Zo'r hammasi. Zo'r, a? Kamchilik yo'q, a, biri? Joni sog'lom bo'lsin. Asosiysi. Men aytaman har doim, aka, odamlarning roziligini olish qiyin, aka. Ming majburlasangiz ham to'g'risini aytadi, aka. Zo'r. Переделка qilib, korona qo'ydik, gaz qo'yamiz, ресор qo'yamiz, aka. Bo'ldi. Rozi bo'linglar, akalar. Bo'ldi. Yandan kelgan akalarimiz bugun chiroyli qilib ishlarini shaffof ballonlardan qo'yib, xo'p, nomeri ko'ryapsizmi? Namangandan, xudo xohlasa, chiroyli qilib ishlarni fanera bilan обшивка qilib, чехол полик lar taqib, xo'p, koronasi ham bo'ladi. Боковой lar qo'yildi, mana. Чётки, har doimgi o'zimiz reklama qiladigan shu чехол полик lardan полик ni ham tashlab beramiz, gashimlarni qo'yamiz, gabarit chiroqlar bor. Chiroyli qilib ishlarni bitirib beramiz. Yangimi, eskimi? Yappa yangi. Bos, uka. Bu yoqda bu akamiz ishlarini ham bitirdik, xudo xohlasa. Hop, koronalarni qo'yib berganmiz. Hop, shaffof ballon bilan переделка qilib, orqa tomonni surib, и ресор qo'yamiz, xudo xohlasa. Добавка qilib, ko'ryapsizlar, аккуратный, chiroyli qilib qilib beramiz. Chiroyli qilib. Kerak bo'lsa, murojaat qiling. Bu yoqda ikkita tentimiz bor. Bu yoqda yana ikkita labo. Kerak bo'lsa, murojaat qilinglar.